Yo'q, man aytamanda, anavi Alisher Rahmatullayev, qarang, ananasni topaman, sevgilimni ko'rsataymi deb o'zini apelsinni ko'rsatganini qarang, abdest qursin sizni, odamlarni chalg'itmay, uyalmaysizmi, kop katta kishi. Bizaga nima ekan, ananas bilan yashaysizmi, banan bilan yashaysizmi? O'zi biluvdik, apelsin bilan urushmaganingizni bilganmiz. Просто sizlar piar qilgansizlar, piar. Endi xudo xohlasa, kichkina kichkinagina anaqa apelsinchalar tug'sangiz, asalim, eringiz bilan qo'sha qarab ketasiz Alisher bilan. Ataga Alisher ham yomon bola emas, yaxshi bola. Biz bilgandik, biz kutgandik deydiyu, shu narsa to'ppa to'g'ri narsada. Alisher Rahmatullayev bilan apelsinchi, ananas mush, banan mush, mevafurush. Qo'sha qarang, apelsin, eringizni qattiq ushlang, urushavermang ha deb. Ho'p, bizni bilamiz piar qilayotganinglarni. Постоянно sizlar piar qilasizlar, piarsiz yashay olmaysizlar, chunki aktiv tushib ketadi piar qilmasanglar. Salom, Alisher, qotib qolaman deydi sizga dey, lekin omadinglarni bersin. Kostyumlaringiz yarashmay qolsin, jonim. Sevaman-da shu kostyum shimlarda yurishingizni. Наконец-то. Hidlarini o'sha o'zgarmagan. Man yo'limga hech kim o'tirmadimi, jonim? O'tirdim. 500 so'm o'tirdim. Gap yo'q, atirlaringiz boshqacha-da, jonim. Sevaman sizni. O'laman bu hidlarga. Mana. Aziz do'stlar, tayyormisizlar? Sizlarga sevgilimni ko'rsataman. Sevgilim.